Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'yish ishqibozlari. Mana bugun haftaning juma kuni, bugun 5 iyul 2024 yil. Biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Fozilxon ukamizni xonadonlariga, ya'ni qo'y fermalariga biz akalar mana bunaqa sariq kraskani nomradini chiroyli qilib urib qo'yadi har doim. Qo'ylar zo'ridan keyin obsh soni 115 bosh. 3 partiya atrofida qo'ylar bor akalar. Chiroyli qilib syomka qilib beramiz. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizni mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'yasizlar. Qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumotni berishga harakat qilamiz. Qo'ylarni bo'ylarini, kilolarini taxminan aytib ketamiz. Xudo xolasa ekrandagi raqamga telefon qilsa sizga to'shli ma'lumot berishib, o'lchab, addenli video qilib tashlab berishadi. Xudo xolasa bo'lmasam syomkamiz boshladik. Bu birinchi partiyasi. Kattalari Fozilxon, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi-ka? Siz yumisiz? Jumayomlar bor. Rahmatiga o'zingizga ham barchaga muborak bo'lsin. Xullas 115 ta atrofida qo'y bor, ha? Hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. Bir dona sog'lig'i bor, qaysi partiyaning ichidaligini bilmay qoldi, yo'q aka. Bitta sog'lig'i bor lekin. Bir dona sog'lig'i kelgan. Bular o'sha 6 oylikdan o'tgan-a bular? Ha, 6 oylikdan o'tgan. O'sha 7 oylikka qarab yurishni boshladi. Bo'ylari qanaqa? 6 oy plus. Bo'ylari 70 plusga olishyor. 70 sm plusdadi. Kilosini ham aytib ketdik, ko'p zo'r aka, kilolari o'sha 40 kilo, 45 kilo, balkim 47 kilo buni tortilmagan. Shuni atrofida chiqib qolishi kerak, xudo xolasa. Уже qo'zilar bular pishib qoldi ancha. Yemga tayyor variantlari. Yebichlar joyida. Ha, yebichi 10 kun sinovali. 10 kunga akalar ishonarli yigit tavsiya qilaman. Akalar 2 yil uchundan beri qo'ylarni chiqaramiz. Xudo xolasa. Qo'zilar ham chiroyli narsa hammasi. Biror marta hali hech kim nolimadi. Aldab yoki qo'yni kasalini sotib qo'ymadi. Garantiya beraman, yaxshi bo'ladi akalar. Olsangiz bo'ladi, xudo xolasa. Hozirjon, bularni qanchadan deysiz bularni, xudo xolasa? Optimga. Narxini yengil qo'yamiz ajaga. Qo'zilar ham o'zi hammasi keti ham chiroyli narsalar. Yaxshi narsalar ekan. Qo'zilar jundan ham yaxshi chiqdi-da. Ha, jundan ham zo'r chiqdi qo'zilar. Eti yaxshi ekan jonivorlar. Dumbalari ham kelishgan. Ajaga, bularni 2200 ming so'mdan qilib beramiz ajaga. 22 dan. Ha, buni 24, 23 emas. 2200 ming so'mdan telefon qilsa, xayri ham bor. Xayri ham bor. Bo'lmaydi. Lekin qo'zi uyaltirmaydi. 2300 mingni qo'zini yonida ham uyaltirmaydi qo'zi. Lekin men yengilroq qo'yib, ajaga tez-tez aylangan hisob bizga. 2 million 200 ming so'mdan akalar ozgina xayri bor ekan, bir joyga olinsa akalar ketadi. Har doim shunaqa yaqin qo'yadiladi. Bunaqa 24 dan o'tib beraman, 23 beraman, 22 beraman. 22 dan kam bor akalar. 22 dan o'tib beraman. O'tib beriladi akalar. Tavsiya qilaman. 40 tasini olganga tanlab olishga 100 ming 150 ming plus minus bo'ladi. Shuni bo'lib olsa ham ketaveradi, ha? Bo'lib olsa ham 5 tagacha optimga ketaveradi, ajaga 5 ta. Shunda qo'lim bilan ushlamasam bo'ldi. Shunda chaydasam 5 ta ajrasa, 5 ta optim. 5 ta ajrasa bo'ldi. Optim, bemalol. Mana, kamida 5 ta olsangiz, shunday haydasangiz, 5 ta ajrasa bo'ldi, tanlamasa katta ajrab qolarmi, kichinami, farqi yo'q akalar. O'sha 22 dan o'sha optim narxida o'tib beriladi uni ham. Donalabga akalar ozgina aqa-baqa bo'ladi, endi kimda tanlab olishi mumkin. Bo'yini o'lchab, menga tarozisini bilishim kerak desangiz, telefon qilasiz, sizga aniq ma'lumotni berishadi akalar. Xudo xolasa, qo'ylar zo'r. Sog'ligi qo'ylari sifati xudo xohlasa zo'r ekan. Qo'ylar uzun, qovurg'ali qo'ylar, kalta qo'y emas. Bu yil o'zi qo'ylar hammasi zo'r keldi akalar, ishonavering. Bu yil qo'zini sezoni yili bo'ldi bu yil. Nobud bo'lishi ham kam bo'ldida bu yil. Qovurg'alariga ham bir e'tibor bering qo'zilarni. Qalin ekan-da. To'rt son narsalar. Bu yil qo'zilarni bunda ham oqish kam bo'ldi, yo'tal ham, yarachaqa ham har yili chiqib ketardi, bu yil havo zo'r kelganiga. Qo'ylar bir chiroyli bo'ldi, xudo xolasa. Qo'zilar haqiqiy bu yil boshqacha bo'ldi. Ha, toza bo'ldi-da bu yil. Ha, qo'zilar haqiqiy zo'r bo'ldi. Haqiqiy zo'r bo'ldi. Har yili hamma savdogarlarda qo'ylar bitta-ikkita nobud bo'ladi, bu yil unaqasi bo'lmadi. Xullas tavsiya qilaman, keyingi partiyani ko'ramiz. 22 dan akalar o'tib beriladi. Kelib ustida savdona qilib qo'lini siqsangiz yaxshigina o'tib beriladi, xudo xolasa. Ikkinchi partiya akalar, soni 40 ta, hozirgilardan xiyol kichikroq. Ozgina nomi yo'q. Nima qilmaydi? Ko'p rassa qilmaydi. O'sha 5 kun, 1 hafta keyin tug'ilganda bular. Bitta, bitta. Bir kishiniki, yana bir xil. Bir kishini qo'y, yana bir xil. Bir xil ekan-da, qaraganda. Nobunachilarga ham endi 40 ta, 15 ta, 20 ta olaman deganlarga ham ajratib tashlab beraveramiz hozir. Tashlab beraveradi. Mana hozirgi chiqqanlar akalar. Mana bular hozirgi chiqqanlar mana 42 ta. Bu 40 ta ikkinchi partiya. Ko'pi ham bor ekan, bitta sarig'i bor ekan, qolgani kashtallari. Bular qanchadan deysiz Fozilxon? Ularni ham hoji aka o'zi 2 million 200 ming so'mdan bu qo'zi ham arzuradi 2 million 100 mingdan qilib beraveramiz hoji aka. 21 dan, ha? Ha, 2 million 100 ming so'mdan 21 dan
Hayri bor. Hayri bor. Hayri bor. Mayli, aytganimiz bo'lmaydi, kami bor hoji aka. Telefon qilsin, bugun sotaman maqsad soch. Xudo xolasa hakira. 500 tali qo'zimiz baraka qilib qo'yganmiz, o'shani olib kelamiz, xudo xolasa. Inshaalloh. 2 million 100 dan hayri bor. Hozirgilardan kelib ko'rsangiz ham ozginaga farq qiladi. Xudo xolasa kelib buni ham 5 ta, 4 ta, 10 ta qilib ajratib olsangiz, haydab optim narxda ketaveradi akalar. Mana. Tanlab olishga o'sha 50 ming, 100 ming aqaba bo'ladi. Yani bitta ikkita oladiganlar ham telefon qilinglar. Lekin 3-400 ming qo'shilmaydi akalar bitta ikkita olganga. Ozgina bilan, farqi bilan naqd beriladi. 2 million 100 dan kami bor. Kelib, ustida savdo olasiz, yaxshi o'tib beradi. Mabodo mana bu 42 ta bilan mana 40 ta olaman deganlar bo'lsa, vaqti arzon qilib berasiz, hozirdan. 82 ta hani bitta olsa ham arzon qilib beradi. Arzon qilib beradi. 115 tasini olsa undan ham arzon bo'ladi. Xullas akalar, umuman boshqa narx bo'ladi. Uni kelib ustida savdo olasizlar. Qo'ylar lekin o'ta sog'lom ekan akalar. Bir yo'tali tushkurgani, bir murnoqqani. Qarang, hammasi toza. Toza. Birato bunnoqqani ham. To'g'ri, zo'r ekan. Tavsiya qilaman. Addushi. Qo'ylar sog'ligiga, keyin ishonarligiga takalar. Anaqa urdi ketdi, nimasi bo'lmaydi, xudo xolasa. Aytilgan gaplarga javob beriladi. Tavsiya qilaman, telefon qilaverasizlar. Qo'ylar haqiqatdan yaxshisi ketdi. Birodarlar, 3-chi partiyamiz. Bularga oq kraska bilan bir urilgan. Buni soni 32 bosh ekan. Bular o'sha ikkinchi chiqqanlardan ozgina kichikroq variantlari. Farq qiladi. O'sha 15-20 kg atrofida farqi bilan tug'ilgan qo'zlarda. Bosh keti o'zi cho'ponlarni qo'yib bosh keti общий bir oy farq qiladi. 20 kun 25 kun. Boshi 20 kun oldin tug'ilgan bo'lsa, keti 25 kun 20 kun keyin tug'iladi-yu. O'shani kichinalari xullas mana shular. 32 ta dedingizmi? 32 ta. 32 ta. Bularning bo'ylari 65-70 ha, unaqa. Buni 70 plus minus. 70 plus minus. Hammasi 70 plus minus. Hoji aka ozgina 1-2 santimetr. Aqa-baqa bo'ladi, ha? Qo'zi hali-yu. Xudo xolasa kuniga o'zgaradigan narsa-yu bu. Chiroyli qilib boqsa. Qancha qilib beramiz bularni? Fozilxon, bularni ham yaqin qilib ayting. Xudo xolasa. Bularni ham hoji aka 2 milliondan beraveramiz. 2 dan. 2 dan 32 tasini bir joyga olsa. 2 milliondan 32 tasini olinsa, hayri bormi ozgina buni ham? Hayri bor, telefon qilsin. Hayri bor, ha? Qashqasi bor ekan, mana Qashqasi so'raganlarga ichida bir 10 taga yaqin qashqa chiqargan mana. Hamma qashqasini yig'ib ber deysa ham yig'ib beraveramiz. Yig'ib beraveradi, ha, katta kichikni aralashtirib. Hammasini aralashtirib. Bularda 2 milliondan akalar hayri bor, kami bor, tushib beriladi. Tanlashga masalan kichinasini olsangiz 2 milliondan ancha arzon qilib beriladi. Kattasini olsangiz masalan jinebni qo'shiladi. Xullas kelishasizlarda. Bitta ikkita oladiganlar, yangi yilga so'yib yeymiz, hozir olib qo'yamiz deganlar, olinglar akalar, mana ash qo'zlar arzon hozir. Ikkita ikkita olib qo'ysangiz, hozir qishga so'yib yeyman degan o'rtoqlarga jo'natib qo'yamiz. Sog'ligi zo'r. Dalada uvatlarda boqsangiz ham katta bo'lib ketadi vahshiy bular. Nomerni ayting endi Fozilxon. 94lik. 94lik. 501. 501. 0232. 0232. 94lik. 273. 273. 3330. 3330. Kelaverasiz. Telegram, WhatsApplar bor joyga bemalol aloqaga chiqishaveradi. Hech kimni xudo xolasa norizo qilgan yo'qmiz. Chiroyli qilib aytganini qilib nechta desa tashlab beryapmiz videoni. Bozor olamdan desak chegirmalar qilib beramiz. Chegirmalarni bonuslargacha qilib beramiz. Gruppni oladigan bo'lsa bonusgacha qilib beramiz. Bonusgacha bor, ha. Sog' bo'linglar, hammaning ishlariga chorvasi yo'llar baraka bersin. Yaxshi kunda ko'rishguncha salomat bo'linglar.